Viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi tomonidan viloyat hududida yo'l infratuzilmasi va harakat xavfsizligi bilan bog'liq muammolar va ularni bartaraf etish yuzasidan takliflarni o'rganish maqsadida press-tur tashkil etildi. Unda viloyatimizdagi ommaviy axborot vositalari vakillari, jurnalistlar hamda ijtimoiy tarmoq faollari ishtirok etishdi. Bilamizki, har birimiz bevosita yo'l harakati ishtirokchisimiz. Kimdir piyoda sifatida, kimdir haydovchi. Yo'llarda harakatlanar ekanmiz, turli vaziyatlar va holatlarga guvoh bo'lamiz. Ba'zi hollarda yo'l harakati xavfsizligini tartibga soluvchi yo'l belgilari bo'lsa-da, afsuski ularga har doim ham amal qilmaymiz. Mazkur press-tur ham ana shunday gavjum maskanlarda yuzaga kelayotgan turli tirbandliklar va ularni oldini olish bu borada taklifiy fikrlarni o'rganishga qaratildi. Xususan Amir Temur shoh ko'chasidagi poyezd yo'l kesishmasi va bu yerda yuzaga kelayotgan muammolar dastlabki manzil bo'ldi. Ta'kidlanishicha, bu yo'ldan har kuni 50 mingdan ortiq piyoda harakatlanadi. Svetofor va yo'l belgilari yetarli darajada o'rnatilgan bo'lsa-da, lekin kunning muhim vaqtlarida poyezdlar harakatlanishi bu yerda katta tirbandliklarni yuzaga keltirmoqda. Bir qarashda hammasi joyidadek ko'ringan bu shoh ko'cha eng muammoli hudud hisoblanadi. Hozirda bu kabi holatlarni bartaraf etish yuzasidan piyodalar uchun yer osti yo'lini qurish taklifi kiritilgan. Navbatdagi manzil andijonliklar uchun juda yaxshi tanish bo'lgan Boburshoh ko'chasining Yangi bozor va Mumtoz savdo markazlari joylashgan hududning yo'l kesishmalari bo'ldi. Bu yerda ham harakat ishtirokchilari uchun yetarlicha belgilar qo'yilgan bo'lsa-da, afsuski hudud eng betartib chorraha sifatida qayd etilmoqda. Bu yerga berilgan taklifimiz, mana ko'rishingizlar ham mumkin, yer osti piyodalar o'tish joyi, ya'ni Mumtoz savdo markazining oldidan bu betigacha, ya'ni Sulton Ahmedni yonigacha piyodalar o'tish joyi, undan tashqari bu yo'l yana bevosita Akmal Farimni oldiga. Shuni taklifi berilgan. Ya'ni piyodalarga qulaylik yaratish maqsadida. Biz hammasini analiz qilib chiqqanmiz. Bir sutkada 95 mingta piyoda o'tadi shu yerdan. 32 mingta transport vosita harakatlanadi o'ng va chap tomonga. Yo'l transport hodisalari 23 yil davomida 18 ta yo'l transport hodisasi qayd etilgan. Ya'ni har xil ko'rinishdagi texnik shikastlik hamda piyodalar bilan bog'liq. Mustaqillik shoh ko'chasidagi mana bu holatlar ham hamma uchun birdek tanish bo'lsa kerak. Bu yerda qoidalar emas, vaziyatlar harakatlangandek go'yo. Kimda qanday sharoit mavjud bo'lsa, shunga qarab harakat qiladi, ammo bu masalaning yechimi bo'la olmaydi. Ana shunday o'zboshimchalikning har bir soniyasida halokat yashirin turadi. Hammasi mana pastdan o'tyapti. Endi sharoit hozirgi borgan joyimizda sharoit yaratilmadi dedik. Endi sharoit yaratib bersak, endi u yerda o'tmayapti endi. Yo'lni o'rtasidan belgilanmagan joyidan panjaralar ustidan bo'lsa ham o'tayotganligini ko'rsatib berish maqsadida sizlarga ko'rsatdim. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 138-moddasi 4-qismiga asosan yo'l patrul inspektori belgilanmagan joydan o'tayotgan fuqaroga ma'muriy chora ko'ryapti. Bu hozirgi kunda bazaviy hisoblash miqdorini 3/1 qismi. Jarimadan hech kim qo'rqmayapti, lekin bu jarima ikkinchi masala. Birinchi masala bu yerda insonni sog'lig'i, hayoti. Nima uchun o'zingizlarda hayotingizni xavf ostiga qo'yib, yo'lni belgilanmagan joydan o'tyapsizlar? Talabamisiz? O'quvchi. Sizga nisbatan hozir ma'muriy bayonnoma tuzib bersam, 110 ming so'm jarima yozadigan bo'lsam, nima degan bo'lardi shunda? O'sha takrorlanmaydi. Bundan keyin qoidaga amal qilib yuring. Birinchi safar sizni ogohlantiramiz mana shuncha odamni oldida. Tushuntira oldimmi? Qolganlarga ham tegishli bu gap. Andijon shahri Nayman ko'chasida joylashgan Jahon buyum bozori hududidagi yo'lning qatnov qismi va avtoturargohlardagi betartibliklar ayniqsa haftaning payshanba va yakshanba kunlari avjiga chiqadi. Nafaqat avtomobillar, balki piyodalar ham bu kunlari harakatlanishda yirik tartibsizliklarga duch kelishadi. Yo'l harakati xavfsizligi xodimlari uchun ham bu yerda tartib o'rnatishning o'zi qiyinligi masalaning nechog'li dorzarb ekanligini anglatadi. Bu yerdagi asosiy masala muammo tirbandlikni keltirib chiqaruvchi avtoturargoh yetishmasligida. Avtoturargohni mana taklifini berganmiz. Bu tomondan, ya'ni Oltinko'l, Andijon tuman tomonidan kelishinglarda aylanma harakatga yetmasdan chap qo'lda ko'p qavatli avtoturargoh taklifini berganmiz. Fuqarolar soni 80 va 100 ming nafar fuqaro keladi bu yerga. Payshanba kuni, yakshanba kuni 150-180 ming nafar fuqaro bozorga keladi. Transport vositalari payshanba kuni 35 mingdan ortiq, yakshanba kuni 58 mingdan ortiq transport vositalari tashrif buyuradi bozorga. O'zi mavjud 7 ta avtoturargoh bor. Endi ular hammasi kichkinaligi uchun bega sig'maydi. Sig'imi 860 ta transport vositasi sig'adi xolos. Ha, biz taklif berayotgan ko'p qavatli avtoturargohning sig'imi 1,5 mingta transport vositasi. Bundan o'zi asli bu ham yetmaydi.
Bundan yani 2-3'te kuruş gerek. Ve bu yolda kengaytirish masalasini ham berdik. Yani TOR R130 avtomobil yolu. Bozorga yaqinlashayotgan qismi iki tomondan sharoit bor kengaytirishga. Yani yolda tasmalar sonini oshirish evaziga transport vositasini o'tkazuvchanligini oshirish avtomobil yo'lini. Shahrixon tumani A373 avtomobil yo'lining Sho'rqishloq mahalla hududidagi yo'l infratuzilmasi viloyatimizdagi yirik muammoli yo'llarning beshligiga kiradi. Bu yerda ham piyodalar va avtomobillar harakatida xavfli vaziyatlar tez-tez yuzaga keladi. Ushbu holatlarni bartaraf etishga qaratilgan taklifiy loyihalar ham o'rganilmoqda. Ta'kidlash kerakki, so'nggi yillarda yo'l harakati xavfsizligi masalasi e'tibor qaratish zarur bo'lgan dorzarb muammoga aylandi. Chunki avtomobillarning ko'payishi yo'l transport hodisalarini yuzaga kelishiga jarohatlanayotgan va halok bo'layotganlarning sonini ortishiga shu bilan birga uzundan uzun tirbandliklar sabab yo'l harakati ishtirokchilarining foydali ish vaqti samarasiz sarflanishiga asosiy omil bo'lmoqda. Bu esa o'z navbatida masalaning yechimini uzoq vaqtga qoldirmaslikni ko'rsatadi. Lekin shuni unutmaslik kerakki, masala qanday yechim topishidan qat'iy nazar, qoidalarga amal qilish shirin hayotingiz garovidir.